hammga assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari sizlarni yangi videorolikda ko'rib turganimdan xursandman. Ha, bugungi videoroligimizda do'stlar sizlarga trompik haqida juda ham yaxshi strategiya chiqarib qo'yganman yangi taktikani kutganlar bu videoni oxirigacha ko'rishinglar mumkin trompik saytida qanday qilib pul ishlash niyatida bo'lganlar bemalol videoni ko'rishinglar mumkin bu bugungi videoroligimiz albatta trompik sayti haqida bo'ladi eng yaxshi ishonchli saytlardan birini hozir sizlarga video qilib ko'rsataman sizlar esa undan oldin kanalimga obuna bo'linglar zero unda keyin bunaqa foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib video ko'rayotgan videosiga layk bosishni unutmang man esa hozir video rolikni davom ettiraman ho'p do'stlar masalan birinchi bo'lib kirib olishimiz kerak mani olib qo'yamiz hozir так nima qilishimiz kerak do'stlar bu saytni hamma yaxshi biladi tushuntirib o'tirishim shart emas uncha prosta egit games degan joyga kirishimiz kerak bo'ladi va bizaga yana o'sha mashhur rulet o'yini kerak bo'ladi bu o'yinda chotki strategiya chiqarib bergandim endi yana strategiyamiz bor bu safar jichcha pulimizni ham ko'paytiraveramiz rat jichcha pulimizni ko'paytiramiz masalan 100 yuzkadan 1 2 tikamiz avto spi degan joy bor 02 ketdik bosib o'ynayveramiz mana hozir yutqizdik mana 200 yutqizdik 200 ni yutqizdik mana yutganimizda masalan 0.100 ko'payib ketyapti masalan hozir 0 da turibmiz endi mana plyusda balansimga e'tibor berib o'ynayverasizlar videoni boshda qancha bo'lgan bo'lsa faqat ikki tomoniga tosh qo'ydim degani bu ikki tomondai qaysi biri tushib jigarlab bizga pulimiz teng baravar ko'payib keladi degani agar bu o'yin tomondagi oxirga tushadigan bo'lsa biz pulimizni yutqazib qo'yishimiz mumkin mana hozir yutqazib qo'yildi pulimizni. ko'rganinglardek lekin mana hozirda bizaga masalan kelyapti motu bir triondan qo'shilib ketyapti balansimga ham men hozir endi sizlarga ko'rsatib berish uchun qilyapman sizlar xohlasanglar 100 trondan o'ynanglar xohlasanglar ellik trondan xohlasanglar 1 trondan o'ynanglar eng muhim narsa ham pulinglarni slif qilbolar ikkinchidan pulinglar obarot bo'lib o'ynaydi, do'stlar abarot bo'ladi Spokoyn emin erkin do'stlar aborot bo'ladi уже 62 ikki chiqib qo'ydi mana ko'ryapsizlar Yutqizishdan ko'ra yutishlarimizi soni anchagina ko'p bunda yutqizganingizda dagon qila olmaysiz lekin mana bu yerda уже qarab e, turadigan bo'lsanglar profitimni mana ikkita minus berdi yuz foiz masalan shundan keyin mana beradi bundan keyin ham bitta berish kerak deb o'ylayman chunki masalan minusni bizaga qoplab berishi kerak bu narsa mana подряд endi bizarga mana to'rt marta ketma ket bizaga berdi уже to'rt yuz pulini qoplab уже mana foydasini yani ham beryapti oltmish ikki tron qildik mana oltmish bir tron bilan kirgandik saytga ko'rganinglardek yangi strategiyam judayam udar bu tomoniga o'tsa nima bo'ladi deydiganlar uchun yoki nolga tushsa nima bo'ladi deydiganlar uchun nolga tushsa ham sizga yutuq beriladi chunki nol o'rtada turibdi o'rtaga esa bizar dagon qilganmiz просто o'ng tomondagi toshga tegib qolsa agar A, mana eng burchakdagi do'stlar mana bunga sizlar pul ololmaysizlar kiritgan pulinglar ketadi shuning uchun bir tron yoki balansinglarda katta pulilar bo'ladigan bo'lsa e, ellik tronda yoki o'n tronni o'ynaslarni tavsiya qilaman muhimi ham ko'ryapsizlar pulimni ko'paytiryapman ham abarotimiz ham chotki четкий bo'lyapti oltmish uch tron qilgandan keyin videoni davom ettirishni to'xtataman chunki sizlarga prof tariqasida masalan o'zim onlayn mana o'ynab ko'rsatib beryapman qanday qilib le masalan oson ko'paytirishni mana buizib qo'ydik mana bu yerda qaranglar jigarlar qaнcча подряд bizaga pulimizni ko'paytirib bergan qaranglar qancha подряд bir yigirma marta подряд bizaga yashil chiqqan hozir ham masalan to'rt marta ketma ket m besh marta yashil chiqib o'tiribdi oltinchi marta уже man pulimni mana oltmish ham qilib qo'ydim masalan ho'p mana shu oxirgisi mayli o'ynalsin mana bunday yutqizdik oltmish ikki to'qqiz bo'ldi mana bu strategiyani masalan ham pulini ham levelni ko'tarmoqchi bo'lgan akalarimizga o'ynashni tavsiya qilaman lekin trompi saytida qaysi birini maslahat berasiz deydiganlar uchun man sizlarga faqatgina level ko'tarishni maslahat beraman deganlar levelinglarni masalan platinum qilsanglar platinum qisilish uncha qiyin emas o'zim platinumga juda ko'p chiqqanman yoki akkauntlarni ko'p chiqarib berganman obunachilarni akkauntini bu esa men bunga nima uchun kiraman chunki bunda meni ko'p danniylarim bor va birinchi boshlagan shu bo'ladi bunga pul kiritilmagan kiritilgan akkauntlarim hammasi egarlariga sotilgan o'sha bay chunki menga pul kerak bo'lib qolgan buni kirib olmayman, chunki bunda hamma narsa ref shunga narsalar bor shuning uchun bu sayt kerak emas masalan shu akkaunt silverda turgani ham ma'qul asta sekinlik bilan ko'tarib boraman nasib inshaalloh. qaysi level kiradi deydiganlar uchun qaysi levelga chiqish kerak masalan mani kanalimda bo'ling man sizga har kunlik strategiyalarni taktikalarni beraman mani kanalimda yuz foiz dagacha chiqishinglar mumkin mntilimga garantiya bera olaman bemalol mani kanalimdagi taktikalardan mana shu daymondgacha chiqishinglar mumkin faqatgina sizlar summani hal qilib bersanglar masalan o'zinglar masalan donat qilolsa akkauntiglarga bo'ldi sizlarga maslahat berardim platinumga chiqishinglarni chunki platinumda bir trilron olasizlar bir trilron degani bu ikki ming so'm degani sizlar kuniga ellik ming ishlashinglar mumkin kapchani o'zidan agar damondga o'tadigan bo'lsanglar sizlar bir kunda do'stlar ikki yuz ming so'm pul ishlashinglar mumkin bir kunda faqatgina mana shunaqa bir soatda bir marta kirib kapcha olib ishlashinglar mumkin o'yin o'ynab kiraganlar do'stlar bitta narsani aytishim kerak bu sayt faqat qizil bor joyda yaxshi bo'ladi chunki yutqizish bor da yutish ham bor yutish bor joyda yutqazish ham bor hozir man ko'rsatayotgan taktika bu juda judayam opasniy emas chunki yutishimiz ehtimoli judayam sakson besh foiz biza foydaga chiqqanmiz ko'rganinglarda pulimni maksimalnы boa bir kitron ko'tarib oldim sizlar mana shu hoia kirib azartga berilay o'ynasanglar bu juda ham yaxshi lekin qachondir ban pulinlarni yutqishinglar mumkin lekin mana shunaqa taktikalar orqali hozir ko'rsatganundan oldingi gam dasyoki boshqa taktikalar orqali sizlar спокойni masalan platinumga chiqishinglar mumkin oborotni ko'ryapsizlar 50 ming tron oborot qilsam gold ko'taman. 500 ming ton aborot qiladigan bo'lsanglar platinumga o'tishiglar mumkin 5 million bilan damendga o'tasizlar diamond yoki platinumdan agar agardo'stlar chiqarib nasib inshaalloh juda ham masalan четко pul ishlashinglar mumkin bitta masalan kelajaginglarga emerki masalan bu trompe sayti yopilib ketadigan sayt emas yoki boshqa narsa bemalol o'zinglarga kerak bo'ladigan yuz foiz oilani boqish kerak bo'ladigan дa pulilarni ishlab borishinglar mumkin agar akkaunt ko'tarish niyatinglar bo'ladigan bo'lsa manga murojaat qilishinglar mumkin bemalol akkaunt ko'targanim uchu sizlrdan birh so'm pul olmayman chunki sizlar mani obunachilarim sizlar xohlagan levelinglarga o'zim ko'tarib olib chiqib berishim mumkin faqatgina ichida masalan tron bo'lishi kerak bo'ladi tron qancha bo'lishi kerak bir ikki tron emas albatta level ko'tarish uchun ko'proq tron kerak masalan besh yuz yoki ming tron bo'ladigan bo'lsa manga murojaat qilsanglar bemalol akkauntinglarni ishonsanglar ko'tarib berishim mumkin yoki bo'lmasa manda akkaunt xizmatim bor чeрez qatar man sizlarga sizlar uchun masalan qiynalmasliginglar uchun arzon narxlarda akkaunt olib kelaman diamondni do'stlar besh yuz dollardan platinumni yuz dollardan gold esa uch yuz ming so'mdan mandan xarid qilishinlar mumkin qolgan paslilarni ham qilib qilishiglar mumkin silan silver yoki bronza lekin ularga chiqish oson bo'lgani uchun ularni man qo'shib o'tirmadim diamondga chiqishqiyin bo'lgani uchun man diamond sizlarga sotib berishim mumkin masalan trompik bo'ladigan bo'lsa yoki akkauntinglarni sotmoqchi bo'lsanglarmana murojaat qilsanglar sotib berishim ham mumkin bo'ladi bu faqat trompik uchun emas do'stlar lette pi so pik yokileva boshqa saytlar uchun va bu orqali sizlar do'stlar akkaunt akkauntilarni olishinglar mumkin bradi eng muhimi do'stlar eng muhimi halol va 100% ishonchli mani o'zim sizlar bilan yozishib o'zim sizlarga beraman hech qanaqa aldov bo'lmaydi yoki pulingizni uxlamaysizlar bundan oldin aldangan bo'lsanglar menda hech qanaqa muammo bo'lmaydi chunki men sizlarga sizlar manga 100% foiz yuz foiz mumkin chunki menga biroz haq kerak emas chunki o'zim bu pullarni ner topishim mumkin va ortiqcha savol bermanglar masalan bu qancha bo'ladi nimaga buncha u buncha bu buncha hammasini mana u videoda ko'rsatganman shunday to'lovda qilib akkauntinglarni olib ketishinglar mumkin xayr salomat bo'linglar